Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Hozir yana chuvalchilarimizda sotuvni boshladik. Aksiya e'lon qildik. Chunki o'zimizda ko'payib ketdi hozir. Mana Rossiya texnologiya bo'yicha ham qiyanimiz bor. Bu Rossiya texnologiya bo'yicha qilingani. Keling, mana bir ko'rsataylik buni ham. Bir olib o'tmay mashinalar. O'sha Rossiyada o'zim 2 yil ishlayapman soha bo'yicha katta bazada. Keyin kelib shu faoliyatda O'zbekistonda o'zimizda yo'lga qo'yganman. Bu rossiyskiy texnologiya bo'yicha doskada o'sha begomsam sifatli bo'ladi, ham chuvalchilik ham ko'payishi tez. E bundan chiqqan begomsda narxi ham qimmat bo'ladi. O'ta zich holatda mana. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Birdan ila olup yani yangi soyan bize çuvalçıyla. Şimdi bu şey aksiyalarımızda kese bana banan karopkaya hazır. Turt'ta banan karopkada aksiya kıldı. Çünkü ikkita banan karopkada bir yotu diye bir kvart hisobiga hozir bir kvart hisobiga to'rtta banan karopkaga qilib beryapmiz. Çünkü o'zimizda o'z ko'payib ketdi. Keyin kamaygandan keyin yana ikki banan karopkani bir kvart hisobiga beramiz. Hozir bonus sifatida beryapmiz. Olmoqchi bo'lganlar foydalanib qolinglar, ham sizlarga ancha yordam, xalqqa yengillik yaratdik. Mana zichliklar qanday boradi? Zichliklarni ham bir olib ko'rsating mana. Mana zichlikda boradi mana. To'rtta banan karopka bir kvart hisobiga boradi. Zichliklari. Endi bu yerlari, yerlanishini ham bir ko'rsatib o'taylik mana bu tarafga. Yerlanishini ham bir o'ring. Mana shu yerlanishida ham olmoqchi bo'lganlar xohlasa o'zlari kelib solib ketish. Mana bu hozir birinchi hovlimiz, birinchi hovlimizdan ko'payib ketgan o'zimizda. U taraflarda bu, bu taraflar ko'rsam bu taraf katta. Hozir mana bu tarafda yukli oshgan. Mana shu tomondan ko'rsatib o'tdi. Mana mana zichli oshib ketgan yerlarimizni ichida ham. Xohlasanglar o'zlaringiz kelib sug'orishlaringiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga dastavkalarimiz tekin. Zakaz qilsanglar yetkazib beramiz. Hozir mana bu ikkinchi tanovlarimiz ham bor mana yashil villada. Mana hozir bu ikkinchi yashigimiz. Mana bundan ham zichliklari ko'rsanglar, bu yerda hozir mayin qilib yib tashlagan mana hozir. Yib tashlagan qora choydek bu ham. Mana bu yerda zichliklari. Mana shu zichlikda solib yetib beramiz zakaz qilganlarga. Yashiklarimizni ichidan ham bemalol solib o'zlaringiz kelib, mana qo'l bilan solib ketishlaringiz mumkin. Yerlanishini ham bu taraflarini ham oling. Hozir mana bu taraflarimizga ham joylarimiz bor. Bu taraflarga. Hozir mana shularni bu 16 metr, ikkitasi 16 metr kvadratdan, mana bu 12 metr kvadratdan. Rossiyadan turib zakaz qilganlar ham bo'lyapti. Shtobi kelib qilishga imkoniyati yo'q. Mana bu reaktor sotilgan hozir 12 metr reaktor mana shu. Uch oydan keyin o'zlari kelib olib ketadi. Arzonroqqa berganmiz, ana shunday imkoniyati yo'qlar uchun ham Rossiyada turib zakaz qilib, o'zimiz mana shunday reaktor qilib boqib beryapmiz. Unga ancha arzon tushadi odamga, ham keyin vikendda ham tushadi. O'zimiz qarab, boqib, ko'paytirib beramiz. Hozir bu birinchi hovlimizda, bu arqa taraflarda ham bor, o'sha arqa taraflarni ham bir ko'rsataylik. Hozir mana bu uyimizni arqasi bo'sh turgan joy, bu yerdan ham foydalanyapmiz. Mana shu 50 metr kvadrat joy, mana shu yerda o'zi. Keyin asosiy begomiz chiqarayotgan joyimiz bor, u ikkinchi hovlimiz. Hozir ikkinchi hovliga ham borib, bir syomka qilamiz, ketdik. Mana ikkinchi hovlimizga keldik. Bu ikkinchi hovlimizda katta partiyada begomizga ishlaymiz. Mana bir ko'rsatib o'ting. Villani, villa to'la. Mana bu yerda yerlarimizda ichi.
Hamma joyini yeb o'yam, mayda qilib, qara choyday qilib yeb bergan. Mana hamma joyi chista yeyilgan. Hozir bunga ovqat beryapmiz. Ovqatlarini tashlayapmiz, aytaman, yeyilgani mana mayda qara choyday qilib tashlaydi. Hozir bilasizlar, begonamizga juda katta talab bo'lyapti hozir mana shu vaqtdan bizning begonamizimiz tugadi. Men asosiy bir ikkinchi havlimda begonamizga ishlayman. Nariyoqdan asosiy chuvanchini sotaman. Endi hozir mana bahorga kiymasi o'zimda begonamiz tugadi. Mana shu yilda oxirigacha 200 tonnaga harakat qilyapmiz. Endi mana shu hovlimizdan 200 tonna begonamizga harakat qilyapmiz. Zakaz katta tushgan. Mana bu yerda uylarimizni ichi polna to'la. Mana yashamay turgan uylar bo'lsa, mana polna qilsa bo'laveradi. Mana ziyoni yo'q. O'zimiz o'rgatamiz mana. Villani ham hamma joy to'la bo'ldi mana villa. Ye bu ya mana bu uylarni ham ko'rsating. Uylarimiz ichi ham hamma joy to'la. Mana villa bir kirib olib ko'ring mana villa. Korzinalar qo'yilgan. Ilamiz buni etap-metap mana ye bu ya endi oziqasini qo'yib, chuvalchilardan olyapmiz. Ichkari uyni ham ko'rsatib yuboring. Endi bu tarafga mana uyimizni yoni mana bu taraf. Hozir mana bu tarafdan oziqalar kelib tushgan, buyga o'sha boshidan planlashtirganmiz. Mana bu 150 metr kvadrat joy mana shu bu yer reaktorda o'zi mana shuni uzunligini bir olib o'ring. Katta bu yer reaktorda uzunligi nariyoqqacha. Buydan oziqalar tushgan. Endi mana bu har bir yerda ichidagi bu yer reaktorlarimiz har bir rovi 100 metr kvadratdan, har bittasi 100 metr kvadratdan, uzunligi 25 metr, eni 4 metrdan, ham o'sha nima deydi, oziqalarni berishga udobni bo'ladi, har taraflama hozir udobni o'zimiz planlashtirib turgan tizganmiz. Keyin qiziqqanlar bo'lsa hozir o'sha 4 ta banan korobka 1 kvadrat hisobiga beryapmiz. Onlar ikkita beraydi, hozir o'zimizda ko'payib ketdi. Bu ham vaqtinchalik, o'zimizda chuvalchang kamaygandan keyin, undan keyin biz ham o'sha aksiya tugagandan keyin, chuvalchanglik kamaygandan keyin ikki bana korobkaga o'tamiz. Qiziqqanlar bo'lsa, ekranni pastiga nomerlarni qoldirib ketamiz, bemalol telefon qilib ma'lumotlarni olishlaringiz mumkin. 12 ta viloyatga dastavkalarimiz tekin. Hozir bu UzMaster kanali uchun video olindi. O'zimni kanalim ham bor, qiziqsanglar o'sha kirib ko'rishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.